Fatima Madatova degan singlimiz savol beryaptilar. Ustoz, assalomu alaykum. G'aflat haqida ham ozgina ma'lumot berib keting, debdilar. G'aflat bu bir narsadan g'ofil qolishlik, bilmay qolishlik, bu jaholatning bir boshqacha ko'rinishi. G'aflat ko'p mavzularga unvon bo'lishi mumkin. G'aflat Allohning dinidan, ibodatdan, Allohning muroqabasidan g'aflatda qolish mumkin. G'aflat yon atrofingizdagi odamlarga manfaatdan g'aflatda qolishingiz mumkin. G'aflat o'zingizga kerak bo'lgan manfaatdan g'aflatda qolishingiz mumkin. Eng katta g'aflat Alloh subhanahu va taolodan g'aflatda qolish. Haq taoloni zikr qilish g'aflatni ziddi. Sergaklik, uyg'oqlik, ya'ni Allohni zikri bilan mashg'ul bo'lishlik bu g'aflatni ziddi. Dunyoda insonlar aksar holatda g'aflatda yashaymiz. Nima uchun dunyoga keldik? Nima ish bilan mashg'ul bo'lyapmiz? Qaysi ish bizga manfaatli, qaysi ish bizga zararli? Bu narsalarning juda ko'pida biz g'aflatdamiz. Lekin bu g'aflatdan chiqishligimizda bizga asos bo'lgan narsalar aqidamizni mustahkam qiladigan ilm, Allohni doimiy zikr qiladigan virtlarimiz bo'lish kerak. Va bizga doim Allohni eslatib turadigan do'st ham zarur. Do'stingiz, yaqin birodaringiz, yaqin sizni Allohni eslatib turadigan hamrohingiz bo'lsa, inshaalloh bu g'aflatdan qutulasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'aflatdan panoh so'rardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doimiy suratda o'zingga bog'lanib turishligim, seni zikr qilib turishligimga o'zing yordam ber degan ma'noda duolar qilardilar. Allohumma a'inni ala zikrika va shukrika va husni ibadatik deb duo qilardilar. Allohum, senga zikr qilishimni, seni zikr qilishimni va senga shukr qilishimga menga yordam bergin va senga eng go'zal ibodatda bo'lishimda sen menga panoh bergin. ولا تكلني الى نفسي طرفه عين dedilar. Meni ko'z ochib yumgunga qadar nafsimning o'ziga tashlab qo'ymagin dedilar. Inson nafsiga qop ketsa, nafsi bilan birga qop ketadigan bo'lsa, nafsiga quloq solib g'aflatda qoladigan bo'lsa, u ko'p narsa yutqizadi. Biz ojizmiz. Biz hattoki shunday ojizmizki, tasavvur qiling, inson bir hojat uchun kirib qaytib chiqayotgan paytida g'ufron aka deyishlik sunnat. Insonga shu sunnat. Musulmon odam nima uchun hojatga kirib qaytib chiqayotganda g'ufron aka deyiladi? Ey Parvardigoro, meni kechirgin deyiladi. Nimaga alhamdulillah deyilmaydi? Nimaga desa, ulamolar aytadiki, inson bu ne'matning qadrini ado qiladigan saviyada emas. Ushun uchun ey Parvardigoro, bu qadar ulug' ne'matni berganing uchun senga shukrning adosini qila olmayman. Mana shu shukrning adosini qila olmaganim uchun meni kechirgin deyiladi. Mana shu g'aflat uchun kechirim so'raladi. Ey Parvardigoro, seni haqqi ibodatinga, seni haqiqiy zikr qilishlikni o'rniga keltira olmaganimiz uchun bizni kechirgin deyiladi. Ibodat qilyapmiz, namoz o'qiyapmiz. Namozdan keyin eng ilk sunnat nima? Ilk sunnat astag'firulloh deyish. O'zi namoz o'qidik, Alloh buyurgan farzni ado qildik, peshonamiz sajdaga borib keldi va ibodat tugagandan keyin astag'firulloh deyapmiz. Nimaga? Bu ibodatni haqqi bilan ado qila olmadik. Ey Parvardigoro, biz g'aflat bandalarimiz, bu g'aflatimiz uchun sendan istig'for so'raymiz deyiladi. Istig'forni ko'ryapsizmi? Biz shu e'tirof bilan bandalikka erishamiz. Banda o'zining bandaligini e'tirof qilganchalik bandalikka erishmaydi. Eng ulug' bandalik, eng Alloh subhanahu va taoloning nazdida maqbuliyat bandaligini e'tirof qilishlik. Bandalik eng yuksak maqom. Alloh subhanahu va taolo qabul qilsa, bandalik eng katta maqom hisoblanadi. Hazrati Umar radiyallohu anhu aytardilar. Odamlar meni nima desa desin, Robbim bandam degani kifoya menga derdilar. Siz bilan bizni Alloh bandam desa shu kifoya shu. Shuning uchun harakat qilish kerak.
falonchining nazdida falonchi, pistonchining nazdida pistonchi, bu muhim emas. Bu narsalar g'aflat hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bilan aloqangizni to'g'ri yo'lga qo'ysangiz, boshqa hamma ishlaringizga Alloh subhanahu va taoloning o'zi kifoya bo'ladi. Biz dunyoda haqiqiy ma'noda g'aflat bilan imtihonlanganmiz. Qalbimiz g'aflatda qolishligi, ko'zimiz g'aflatda qolishligi, yonimizdagi odamning qiyinchiliklarda yashayotganidan g'aflatda qolishimiz, bular barchasi g'aflatlar. Mana shu g'aflatdan qutulishlik Allohning panohi bilan, Allohdan yordam so'rash bilan bo'ladi. Allohumma a'inna ala zikrika. Ey Parvardigoro, seni zikr qilishligim uchun menga yordam bergin. Ya'ni men g'aflatda qolib ketishligimdan meni qutqargin ma'nosi bor. Allohumma a'inna ala zikrik. Seni zikr qilishligimga menga yordam bergin. Men g'aflatda qolib ketdim. Seni eslolmayapman. Haq ma'noda seni zikr qila olmayapman. Deyish bu Allohdan so'raladigan narsa. Ko'ryapsizmi? Ibrohim alayhissalotu vassalom, Ismoil alayhissalotu vassalom bilan birga Ka'bani qurdilar. Allohning bayti. Avval eng birinchi qo'yilgan insonlar uchun qurilgan uy Allohning bayti. Ibodat uchun qurilgan. Shu baytni qurganlarida Parvardigoro taqabbal minna dedilar. Mendan qabul qilgin dedilar. Qabul, Alloh qabul qilishligi muhim. Alloh qabul qilmasa, dunyoni to'ldirib amal qildim degan maqtanchoqlarning amallarini Alloh taolo qabul qilmasa qiyin u. Qabul qilmasa qiyin. Ibn Abbos radhiyallohu anhu moning oldilariga bir jamoat kelib savol so'raydi. Ey Ibn Abbos, amallarning eng yaxshisi qaysi amal? Kunlarning eng yaxshisi qaysi kun? Ibodatlarning eng yaxshisi qaysi ibodat? Deganlarida Ibn Abbos aytadilarki, amallarning eng yaxshisi vaqtida o'qilgan namoz. Kunlarning eng yaxshisi juma. Uchinchi ismga kelmayapti. Xullas shu gapni ma'noni aytadilar. Keyin shu jamoat Hazrati Ali radhiyallohu anhu dan bu masalani so'rashadi. Ibn Abbosdan so'radik. Amallarning eng yaxshisi 5 vaqt o'qilgan namoz. Kunlarning eng yaxshisi juma namozi, juma kuni deb javob berdi. Deganda Hazrat Ali aytadilarki, yer yuzidagi barcha ulamolarni yig'sang, Ibn Abbosning aytgan javobini hech kim bera olmaydi. Eng yaxshi, eng to'g'ri javobni beribdi, lekin meni ham fikrim bor. Deydilar va aytadilarki, amallarning eng yaxshisi qabul bo'lgani deydilar. Amal Alloh nazdida qabul qilingani eng yaxshisi hisoblanadi. Kunlarning eng yaxshisi qaysi degan savolinga, kunlarning eng yaxshisi Allohga iymon bilan yo'liqqan kunimiz. Dunyodan iymon bilan o'tib olgan kunimiz biz uchun eng yaxshi kun. Men jihod qilyapman degan mujohid ko'rinishda, shahid bo'lgan ko'rinishda janoza o'qilmasdan kiyimi bilan qonlari bilan ko'milgan inson qiyomat kunida ixlosi bo'lmaganligi uchun, bu amallarni riyo bilan qilganligi uchun Alloh subhanahu va taolo uni jahannamga tashlashligi to'g'risida hadislar bor. Shuning uchun biz eng muhimi ixlosimizni to'g'rilashimiz kerak. Allohni haq ibodatiga o'zidan yordam so'rashimiz kerak. G'aflatdan qutulish uchun zikrda Allohning yordamini so'rashimiz kerak bo'ladi.